Assalamualaikum aziz opa-singillar, navbatdagi darsimga xush kelibsiz. Oldingi videolarda mana shu asos andozani chizishni va proyma chiqarish formulasini o'rgatgandim. Bugungi videoda esa mana shu andozaga asoslangan holda prinsessa vitichkasi chiqarishni o'rganamiz. Buning uchun bizga asos andozamiz kerak bo'ladi. Ko'krak vitichkasi yopilib ketadi, hozir buning keragi yo'q. Prinsessa vitichka chiqarish uchun andozani oldi tarafidan proyma balandligidan boshlab kichik va standart razmerlar uchun 12 cm, plus va katta razmerlar uchun esa 14 cm pastga tushib belgilab olamiz. Razmerlarni oldingi videoda batafsil tushuntirib o'tdim. Bu 46 razmer standart, 12 cm'ni belgilab olaman. Belgilangan nuqta bilan ko'krak markazini birlashtirib, to'g'ri chiziq chizib olaman. Bu yordamchi chiziq. Shuning uchun qalam bilan chizib turaman. Endi chizilgan chiziqni o'lchab ko'ramiz. 16 cm chiqyapti. O'rtasini belgilab olamiz. 8 cm. Shu belgilangan nuqtadan 1 cm bu tarafga chiqazib nuqta qo'yamiz. Endi belgilangan nuqta bilan ko'krak markazini birlashtirib vitichka shaklini chizib olamiz. Mana bir tarafini chizib oldik, endi bachogini chizishimiz kerak. Mana shu chizgan chizig'imizdan har qanaqa razmer uchun 3 cm pastga tushamiz va belgilaymiz. Belgilab olgan nuqtani ko'krak markazi bilan birlashtirib, yordamchi chiziq chizib olamiz. Bu chiziqni ham o'lchab olamiz. 14 cm chiqyapti. O'rtasini belgilab olamiz. 7 cm. Bunda ham belgilangan nuqtadan 1 cm ko'chamiz. Endi nuqtalarni birlashtirib chizib olamiz. Mana bu tarafi ko'ylakning bachogi deyiladi. Mana shu ko'krak vitichkasi hozir bu tarafga ko'chdi. Ba'zi chevarlar mana shu vitichkaning orasini kesmasdan turib, yopib tikib qo'yishadi, lekin bu usul menga yoqmaydi. Men mana shu vitichkaning orasini kesib olaman. Hozir mana shu vitichkaning orasini kesib, yopib tikadigan bo'lsak, mana shu bachog qismi bu joyga yetmay qoladi. Shuning uchun 2-2,5 cm yuqoriga chiqib belgilaymiz va mana bu chiziq bilan birlashtirib chizib olamiz. Endi esa proymani davom ettirib chizamiz. Tekshirish uchun vitichkalarni har ikkala tarafini o'lchab ko'ramiz. 17 cm. Bunisi ham 17 cm'ga kelyapti. Ana endi vitichkaning orasini kesib tikkanimizda bir-biriga mos keladi. Mana shu vitichkaning orasi tikilgan paytda oldi tarafi tor kelib qoladi. Shuning uchun proyma tarafdan 2 cm tashqariga chiqamiz. Belgilab oldim. Mana shu belgilangan nuqtani belgacha bo'lgan uzunlik bilan birlashtirib chizib olamiz. Proymani ham bu tarafga davom ettirib chizaman. Mana endi ko'ylagimiz toraymaydi. Vitichkamiz ham chiroyli chiqadi. Mana oldi tarafini tushuntirib o'tdim. Endi orqa tarafini tushuntiraman. Ana endi orqa vitichkani chizamiz. Oldi tarafida necha santimetr pastga tushgan bo'lsak, orqa tarafida undan 2 cm yuqori ko'tarib belgilaymiz. Mana shu joydan oldi tarafda 12 cm pastga tushgandik, orqa tarafida 10 cm'ni belgilab olamiz. Mana shu nuqta bilan bel vitichkani boshlangan joyini tutashtirib, yordamchi chiziq chizib olamiz. Buni ham orasini o'lchab ko'ramiz. 19,5 cm.
ortasında belgilab olaman. 9,5. Ve bundan ham 1 cm yukarı koçup nokta koyarız. Endi esa vitichkalarning shaklini chizib olaman. Mana bir tarafını chizib oldik, endi bachogini chizamiz. Mana shu nuqtadan har qanaqa razmer uchun 2 cm pastga tushib belgilaymiz. Buni ham bel vitichkada boshlanish joyi bilan tutashtirib, yordamchi chiziq chizib olamiz. Buni orasi 18 cm chiqayapti. O'rtasini belgilaymiz 9 cm va bundan ham 1 cm ko'chib nuqta qo'yaman. Endi bachog'ini shaklini chizib olaman. Buni ham orasini kesib, birlashtirib tikadigan bo'lsak, mana shu ikkala tarafi bir-biriga yetmay qoladi. Shuning uchun 2 cm yuqoriga ko'tarib belgilab olamiz. Chiziqni davom ettirib chizib olaman. Proymani bu tarafini ham davom ettirib chizaman. Ana endi o'lchab ko'ramiz. 20,5. Bunisi ham deyarli 20,5. Orqa tarafini vitichkasi kesilib orasi tikilgan paytida ayniqsa ko'ylakni orqasi tor kelib qoladi. Shuning uchun proymadan 1,5-2 cm tashqariga chiqib belgilaymiz. Va belgacha bo'lgan uzunlik bilan birlashtirib chizib olamiz. Endi esa vitichkalarni matoda bichish uchun kesib olamiz. Lekin oldin kommentariylar orqali kelgan savollarga javob berib o'tmoqchiman. Ko'pchilik andoza kerak edi, andoza sotmaysizmi deb murojaat qilishyapti. Men andoza sotmayman. Andoza chizishni mana shu ikkita videoda batafsil tushuntirib berishga harakat qildim. O'sha videolarni ko'rib o'zingiz ham bemalol chizib olsangiz bo'ladi. Va endi har xil razmerlar uchun ham andoza so'rashyapti. Mana shu andoza 46-razmerda. Katta razmerlar uchun chizmoqchi bo'lsangiz, andozani bokovoy tarafdan kattalashtirasiz. Yoki aksincha, kichkina razmerga chizmoqchi bo'lsangiz, bokovoy tarafdan kichraytiramiz. Yelka kengligini ham razmerga qarab chizasiz. Proyma chiqarish formulasini ham batafsil tushuntirib o'tdim. Mana shu videoni kommentariyasiga o'tib ko'ring. Yana ham aniqroq qilib yozib qoldirishga harakat qilaman. Endi vitichkalarga keladigan bo'lsak, har qanday razmer uchun ko'krak oralig'ini o'lchab, 2 ga bo'lgan holda bel vitichkasini chizib olasiz. Buni ham oldingi andoza chizish haqidagi videoda batafsil tushuntirib o'tdim. Ko'krak vitichkasini esa mana shu ko'krak markazidan kichkina va standart razmerlar uchun 3 cm plus va katta razmerlar uchun 5 cm uzoqlashtirib chizamiz. Ko'krak vitichkasini oralig'ini razmerga qarab 3-5 cm qilib chizib olsangiz bo'ladi. Xullas, asos andozani chizib ko'ring. Agar xohlasangiz, tekshirib ham beraman. Buning uchun mana shu videoni kommentariyasida Telegram guruhiga ssilka qoldiraman. Guruhiga o'tib, menga murojaat qilsangiz bo'ladi. Guruhimizga tashrif buyuring. Muloqotda bo'lamiz, fikr almashamiz va birgalikda rivojlanamiz. Endi yana bitta savol kelgandi, o'rinli savol. Nima uchun andozani oldi bilan orqasi bir xilda, orqasi oldiga nisbatan torroq bo'lmaydimi deb so'rashgandi. Mana shu bokovoy chokni xohlagan joyingizdan tushirsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, oldini kengroq, orqasini torroq qiling yoki mana shu andozaga o'xshatib, ikkalasini bir xil razmerda qiling. O'zim esa mana shunga o'xshash harakatlar qilgan paytda kiyimni orqasi tor kelib qolmasligi uchun bokovoy chokni o'rtadan tushirishni ma'qul ko'raman. Agar siz orqasini torroq bichmoqchi bo'lsangiz, oldiga 1 cm qo'shib,
o'sha 1 santimetrni orqasidan ayirib tashlab bichib olsangiz bo'ladi. Bugungi mavzumizga qaytamiz. Mana prinsessa vitichkalarini chizib oldik. Endi esa vitichkalarini kesib olamiz. Vitichkalarning orasini kesib oldim. Ko'pincha o'zim kostyum tikadigan bo'lsam, mana shu prinsessa vitichkadan foydalanaman. Chiroyli chiqishi uchun mana bu joyiga biroz o'zgartirish kiritamiz. Tikilgan paytida mos kelishi uchun. Mana yarim santimetrdan ham kamroq joyini kesib olib tashladim. Bu bilan ko'ylagimiz torayib qolmaydi, chunki bokaboy tarafdan kengaytirib chizgandim. Mana shu vitichkalar birlashtirib tikilgan paytda mana bu joyda ko'krakning o'rni hosil bo'ladi va qomatda chiroyli turadi. Orqasini bachog'idan 1 santimetrcha ko'krakning o'rnidan olib tashlayman, chunki orqasida ko'krakning o'rni hosil bo'lib qolishi mumkin. 1 yoki yarim santimetrcha olib tashlaymiz. Mana endi vitichkamizni birlashtirib tikadigan bo'lsak, orqamizda ko'krakning o'rni hosil bo'lmaydi. Mana shu prinsessa vitichkani yodlab oladigan bo'lsangiz, buni bemalol kostyumga ham, paltoga ham, ko'ylakka ham ishlatsangiz bo'ladi. Mana shu andozani o'zidan foydalanib, shestiklinka bichib tikadigan bo'lsangiz, rosta chiroyli chiqadi. O'zi bugun shestiklinkani bichib ko'rsatmoqchi edim-u, lekin videomiz cho'zilib ketadi, zerikib qolishlaringiz mumkin. Shuning uchun 6 krenli ko'ylak bichishni boshqa safarga qoldiramiz. Tikuvchilikka tegishli bazaviy asoslarni tartib bilan oldindan keyin o'rgatib borishga harakat qilyapman. O'lchab olishdan boshlab, asos andoza chizish, proyma chiqarish formulasi, mana endi prinsessa vitichkani ham tushuntirib berishga harakat qildim. Fikrlaringizni albatta izohlarda kutib qolaman. Video boshqalarga ham yetib borish uchun like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling.